Xabaringiz bor, so'nggi vaqtlarda Oliy ta'lim, Fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan muhandislik yo'nalishini rivojlantiruvchi bir qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Shu munosabat bilan vazirlik muhandislik yo'nalishini targ'ib qiluvchi videoroliklar ishlab chiqishga qaratilgan tanlov boshlanganligini e'lon qiladi. Tanlovda iqtidorli yoshlar o'zlarining muhandislik yo'nalishlarini targ'ib qiluvchi videoroliklar bilan ishtirok etishlari mumkin. Taqdim etilayotgan videoroliklar muhandislik sohasining ahamiyati, imkoniyatlarini va foydaliligini ko'rsatib berishi, yoshlarni muhandislik yo'nalishiga qiziqishini oshirishga hamda aholi va yoshlar o'rtasida muhandislikka oid tushunchalarni shakllantirishga xizmat qilishi va kreativ g'oyalarga hamda ijodiy yondashuvlarga ega bo'lishi talab etiladi. Tanlovga arizalar 2024-yilning 5-sentyabridan 25-sentyabr kuniga qadar qabul qilinadi. Eng yuqori ball to'plagan 5 nafar ishtirokchi tanlov g'oliblari deb e'lon qilinadi va pul mukofotlari hamda qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanadi. Mukofotning umumiy jamg'armasi 100 million so'm. Tanlov bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlarni quyidagi saytdan olishingiz mumkin.